Samarqandda gilamdozlik to'qimachilikning ko'p yillardan mavjud bo'lgan eng asosiy sohalaridan biri hisoblanadi. O'lkamizdagi arxeologik topilmalar natijasida miloddan avvalgi 1000 yillikka mansub gilamlar topilganligi tasdiqlangan. Bugun ham yurtlarimiz gilam to'qish jarayonlarini o'z ko'zlari bilan ko'rish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Zaynab Qazaqulova Navruz saylida mehmonlar ko'z o'ngida gilam to'qidi. Paxtadan tayyorlanadi. Mana bu gilamning astari deyiladi. Mana bular esa jundan tayyorlanadi. Bu qadimda bizlar bu gilamlarni juda ham ko'p to'qiganmiz. Hattoki onam to'qigan buni. Navroz bayrami qadimiy bayram bo'lib, o'zimizning an'analarimizni, milliyligimizni ko'rsatadigan bayram. Shuning uchun mana shu o'zimizning mana shu qadimiy an'analarimiz bo'lgan mana shu gilam to'qishlarni ko'rsatish uchun keldim bu bayramga. Hammalaringizga bayram muborak bo'lsin. Bugunidan mamnun, ertasidan ko'ngli to'q insonlarga xursandchiliklar, shodiyonalar tatidi. Xalqimizning vaqti shundaki, bu yil ham yil boshi bo'lgan Navroz tinch, xotirjam, dillarda hayajon, ezgu orzu niyatlar bilan kutib olindi. Navroz sayillari xalqimiz qalbini beg'ubor quvonchlarga to'ldirdi. Viloyatning turli nuqtalarida boshlangan bayram sayillari ko'tarinki ruhda davom etdi. Farzandim bilan biz ham shahrimizda o'tkazilayotgan sayilga tashrif buyurdik. Mana shu qishdan o'tib, ko'klamni kutib oldik. Bundan albatta farzandlarimiz, onaxonlarimiz, ayollarimiz, barcha aholimiz bundan juda ham mamnun. Bayram yarmarkalaridan turli mahsulotlar o'rin olgan. Ulardan biri milliyligimizni o'zida mujassam etgan nonlardir. Lolaxon Azizova bugungi Navroz saylida o'zining 50 xildan ortiq nonlari bilan ishtirok etdi. Navroz bayrami qadimiy bayramlardan biri hisoblanganligi uchun odamlarga biz mana bugun galasha nonlari butun dunyo bo'yicha tan olingan nonlar hisoblanadi. O'zimiz tandirlarda yopilgan nonlarimiz bilan qatnashyapmiz va odamlarga ulashmoqchimiz. Badiiy dastalar, folklor jamoalari, iste'dodli yoshlar va mohir sportchilarning chiqishlarini o'zida mujassam etgan Navroz sayli dasturlari barchaga zavq va shavq ulashdi.